ramazon oyi rahmat oyi ramazon oyi mag'firat oyi ramazon oyi gunohlardan qutulib do'zaxdan panoh topadigan oy payg'ambarimiz alayhi alayhissalotu vasalam marhamat qilib aytadilar-ki, dakhala Ramazon, agar ramazon oyi kirsa jannat eshiklari ochib qo'yiladi do'zax eshiklari berkiladi shayton alayhi alayhilana kishanlanadi deb marhamat qildilar ramazon oyida jannat eshiklari ochib ekan sizlar. do'zax berkilib bizni abadiy dushmanimiz bo'lgan shayton kishanlanib ekan. mana shunday fazilatli oy kelib turibdi bizni qoshimizda qani aytingchi azizlar siz ramazon oyiga tayyormisiz juda ko'pchilik ramazon oyiga tayyorgarlik degan narsani tasavvuriga ham keltirmaydi bir narsani unutmasligimiz kerakki shayton alayhi alayhiana olim bo'lgan bir paytlar alloh haq azza va jallani g'azabiga uchrab mardud bo'lib la'nat bo'lib abadiy dushmanga aylangan u ham ramazon oyi kirganda o'zining kishanlanishligini yaxshi biladi shuning uchun u o'zi ramazonga tayyorlanadi azizlar qanday qilib tayyorlanadi ramazondan oldin ramazon oyida bizni oldimizga bir qancha ma'siyatli ishlarni rejasini tuzib qo'yadi ramazon oyini fazilatidan benasib bo'ladigan bir qancha narsalarning illatlarini miyamizga joylaydi go'yoki bir aravaga o'tkizib arablar nafaq deydi ya'ni tunnel deydi mana shu tunnelga olib kirib orqadan yugurib kelib bir siltab itarib yuboradiyu biz o'sha tunnelda bir qancha bizga atab qo'yilingan sovg'a salom turli ne'matlarni olmasdan o'tib ketib qolamiz u mana shunga tayyorlab bizni aravasiga o'tkazmoqchi shunday ekan shayton ramazonga tayyorlanyapti sizchi siz, siz ramazonga tayyormisiz ko'pchilikdan so'raymiz ramazonga qanday tayyorlanish kerak ramazonga tayyorgarlik ko'rish deganda bozordan iftorlik uchun xarajatlarni ko'paytirib qilib qo'yish taomnomani ta tuzish saharlugi iftorlikda qanday taomlarni yeyishlikka tayyorlanishlik emas azizlar. ramazonga ma'naviy tayyorlanadi eng avvalo alloh haq azza va jallaga duo qilib yig'lab tavba qilib ramazondan oldin yo Rabbim, meni ramazon oyiga sog' omon yetkizgin ushbu oyni fazilatidan nasibador qilgin deb allohdan so'rash kerak payg'ambarimiz alayhisalotu vasalam kim ramazon oyida iymon bilan ixtisob bilan qoyim bo'lar ekan kechalari turib ibodat qilar ekan ro'za tutar ekan uni hamma gunohlari kechiriladi biz mana shunga tayyorlanishimiz kerak allohdan shu kunga yetkazishlikni so'ramoqligimiz kerak lekin azizlar <laughs> ramazondan oldin bir <laughs> narsani siz azizlarga va o'zimizga eslatib qo'ymoqchi edik ramazon duolari qabul bo'ladigan rahmat oyi mag'firat oyi. bu oyda laylatul qadr <laughs> kechasi yashirilgan bo'lib xoyrun min alfi shahr dedi alloh taolo qur'oni karimda laylatul qadr ming oydan yaxshiroqdir. lekin mana shu kunlarda har kuni qilinadigan duolarimizni laylotul qadrda sanovini olloh biladigan farishtalar tushib birga duo qiladigan kunda ham duosi qabul bo'lmaydiganlar bor mana shu duosi qabul bo'lmaydiganlar ro'yxatidan chiqishga harakat qilish kerak kimlarni duosi qabul bo'lmaydi eng birinchi azizlar qotiur rahmlik ya'ni qarindosh urug'idan yuz o'girib yuborvorgan odamni duosi qabul bo'lmaydi qarindosh urug'idan arazlashib yurgan odamni duosi qabul bo'lmaydi ichimizda qotilu rahm yo'qmi turli turli bahonalar bilan hali akamiz bilan hali ukamizu hali opa singilu amaki tog'alarimiz bilan hatto ba'zan ota onalar bilan arazlashib yurganlar bor ularni qanday duosi qabul bo'lsin shunday ekan ertaga qotiu rahim bo'lib ramazonga kirib shuncha sa'y harakatlarimizni befoyda ketishidan qo'rqqan inson qarindosh urug'i bilan aloqasini tiklasin to'g'ri ba'zan aytadiki o'tkazib yuborganda judayam ko'p manga nisbatan yomonliklarni qilganda birodar azizim ramazon oyida olloh azz vajalla sizni hamma gunohingizni kechiraman deb turgan bo'lsa siz o'zingizni qilgan gunohlaringizni ko'z oldingizdan o'tkazingda buyuk robbimizdek zot buyuk robbimiz bizni gunohimizni kechirayotganda man kimman o'zi degan savolni bering biz kimmiz bir oddiy bir bandamiz nega kechira olmaymiz? bu bir bahona bu bir kibr shuning uchun bir birini qarindosh urug' aloqasini tiklab qo'yish kerak ikkinchi duosi qabul bo'lmaydigan odam bu oqil validayn ota onasiga ah, oq bo'lgan odam alloh o'zi saqlasin ota onasini norozi qilib qo'ygan odam ramazon oyida duosi qabul bo'lmaydi hozirdan harakatini qilsin ularni duosini olsin ularni rozi qilishlikka harakat qilsin bir <laughs> narsani unutmaslik kerak ota ona bolasiga qarab man sandan rozi emasman sani oq qildim deyishi shart emas ekan ota onani qalbi og'rib qolishligi bolasini oldida ko'ziga yosh olib xafa bo'lishligi o'zi kifoya olloh saqlasin lekin hayotimizda ota onamizga do'q qilgan ranjitgan paytimiz bo'lmadi deb ayta olmaymiz shunday ekan ramazondan oldin ota onangizni ziyorat qilingda ulardan rozilik so'rang otajonim onajonim axir siz manga mehribonsiz man bir erka farzandizman xafa qilgan bo'lsa mani kechiring ramazon oyida ham duosi qabul bo'lmaydiganlar qatoridan bo'lib qolmay deb roziligini oling mabodo ota ona o'tib ketgan bo'lsa endi nima qilaman deyotganlar bo'lsa ota onangiz hayotlik mahaldan nimadan rozi bo'lgan bo'lsa shu ishni qiling ota onangizni qovmu qarindoshdan xabar oling ota onangizni rozi qilishlik yo'lida nima kerak bo'lgan bo'lsa shu ishni qilingda ularni haqqiga duo qiling mag'firatini so'rang ajab ermaski ota onasini rozi qilgan farzandlar qatoridan joy olinsin duosi qabul bo'lmaydigan kimsalardan yana bittasi hatto ramazon oyi kirganda ham mukkasidan aroq ichuvchi kimsa mudminul xamr mana bu kimsani ham duosi qabul bo'lmaydi chunki rahmat yog'ilib tursa alloh mug'firat qilib tursa mana shu oyda ham mana shunday gunohlarni qilib yurishligi u insonda allohni rahmatidan be nasib qiladi azizlar shunday ekan ramazon oyiga tayyorgarlik deganimizda eng birinchi duosi qabul bo'ladigan insonlar qatoridan bo'lib kirib olaylik ana bundan keyin azizlar ramazon oyiga jismonan ma'nan ruhan poklanib kirishimiz kerak hammamiz hovli joylarimizni pokiza qilishligimiz turli chiqindilardan tozalashimiz ko'chayu ariqlarimizni pok qilishimiz kerak nega chunki ramazon oyida laylatul qadr kechasi bor bu kechada osmondan farishtalar hatto jabroil alayhissalom tushadilar shunday buyuk mehmonlar kelayotgan bir oyda nima uchun pokizalik bilan kutib olmaslik kerak mana shuning uchun pokizalik bilan kutib olish kerak va ramazon oyida hammalarimiz yanada mehru muruvvatimizni kuchaytirishimiz kerak ramazon oyi bu mehru muruvvat saxovat oyi azizlar bu oyga mana shunday kayfiyatda mana shunday niyatda kirib olishligimiz kerak siz ramazon oyiga tayyormisiz mana bu savolga endi har birimiz o'zimizni iymonimiz u vijdonimiz bilan javob beraylik alloh hammamizni ramazon oyiga muvofiq aylasin